Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizdan sentrdan joy so'raganlar uchun 3 ta zo'r joy chiqib qoldi. Birinchisini ko'rsatib o'tamiz. Birinchisi kuxnya. Bu yerda barcha sharoitlarni qilib olsangiz bo'ladi. Buni narxi 1,5 million. Tepada ikkita xonasi ham bor. Keyingi xonalarimiz birma-bir ko'rsatib o'tamiz. Eski Bermud kafeni pastidan. Bu yerda keng xonalari. O'zingizga qulay qilib remont qilib olsangiz bo'ladi. Bu chetdagi narsalar xohlasangiz sotiladi. 3 million so'm deyilyapti. Keyingi xonamiz. Keyingi xonamiz remont qilingan, remontlari yaxshi holatda, konditsioneri bor. Buni narxini esa 2 million deyishyapti, ijaraga berishadi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsalaring bo'ladi. Nomerlarini qoldirib qo'yamiz egalarini. Joyimiz lokatsiyasi hokimiyatning ro'parasida, Hamkor bank yonida.